Assalomu alaykum, hurmatli Arabik ta'lim o'quv markazining kuzatuvchilari. Bugun sizlarga arab tilidagi xalq ijodiy morfologiyasiga yangilik olarak kirib kelgan, biroq keng tarqalmagan, qoida sifatida tatbiq etilmaydigan bizning turkiy zabon uslubimizga o'xshash ba'zi so'z turkumlarini yasash haqidagi ma'lumotlar bilan tanishtirib o'tmoqchiman. Bu uslub o'zbek tilimizdagi o'zaktosh otlardan kasb hunarga oid ismlarni yasashga o'xshab ketadi. Bu esa Usmoniylar xalifaligi davrlarida madaniy va geosiyosiy konsepsiyalar ta'sirida vujudga kelgan albatta. Masalan, araba so'zidan arabajiyun, ya'ni aravakash so'zi kelib chiqqani kabi. Ya'ni araba so'ziga ji qo'shimchasi qo'shilgan yoki qahva so'ziga qahvaji ji qo'shish bilan qahvaji kelib chiqqan. Qahva sotish bilan shug'ullanuvchi kishiga aytiladi yoki qahva tayyorlovchi kishiga yoki navbat so'ziga ji qo'shilgan navbatchi, navbatchi o'zimizdagi yoki dejurni. Bosta so'ziga masalan bosta jiyun, ya'ni pochtalyon yoki pochta xodimlariga aytiladi. Bosta ya'ni pochta so'zidan kelib chiqqan. Kabob so'zidan masalan kabab jiyun, ya'ni kabob furush yoki kabob sotuvchi, kabob tayyorlovchi kishiga aytiladi. Yoki halva so'zidan halvajiyun, ya'ni halva furush yoki halva ishlab chiqarib uni sotadigan kishiga aytiladi. Dukkan so'zidan dukkanjiyun, masalan, do'konchi, savdogarga aytiladi. Sho'rba so'zidan sho'rbajiyun, ya'ni sho'rva va oziq-ovqat tayyorlab sotuvchi kishiga aytiladi. Yoki balta so'zidan baltajiyun, ya'ni baltaji, ya'ni balta ko'targan qo'riqchi yoki shantaj qiladigan kishini baltaji deb ataladi. Bundan tashqari o'nlab misollar keltirish mumkin, biroq bu so'zlar bizning o'zbek tiliga yaqin bo'lgani uchun sizlarga taqdim etdim. Arablar bu uslubda ba'zi arabcha so'zlarga ham chi qo'shimchasini qo'shib so'zlar yasaganlar. Ularning ko'pchiligi sizlarga notanish bo'lganligi uchun buni keltirmadim. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat. Salomat bo'ling.